Hammaga salom, hammaga yaxshi kayfiyat. Do'stlar, bugungi videomizda nafaqat O'zbekistonga bo'lyapti turgan hozirgi kunda arzon narxlar, ya'ni qanaqangi holatda siz hozirgi kunda aviabiletlar narxi 20 ming, 30 ming rublga chiqib ketgan taqdirda ham bizdan 12 900 rubldan aviabiletlarni xarid qilishlar mumkin, aynan Vnukovo aeroportdan degan savollarga javob berib o'tishga harakat qilaman. Buning uchun albatta siz videoni pastiga, videoni oxirigacha ko'rdim deb yozib qo'yishingiz kerak bo'ladi, qaysiki скидка larga ega bo'lish uchun. Va undan tashqari pastda Telegram kanalimizning ссылка si bo'ladi. Obuna bo'lib qo'ysangiz, kunlik narxlar haqida to'liq ma'lumotlar, bizni manzillarimiz haqida, Kuzminki, Dubrovka, Dubrovkada ikkita bor, to'g'rirog'i, va Vologradskiydagi manzillarimiz haqida to'liq ma'lumot berib borishga harakat qilganmiz. Va bugungi mavzumizda bir qancha narxlarni va sizlarga bir ikkita mavzularni tayyor qilib chiqarganman. Shular haqida atigi 5 minutlik videoni ichida sizlarga tezda tezda gapirib, maqsadli shu sizlarga kerakli ma'lumotlarni berib o'tishga harakat qilaman. Jumladan, hozirgi kunda QR kod orqali kelish holati qanaqangi bo'ladi 30 iyundan keyingi qarorga ko'ra degan savollarga javob to'xtalib o'tishib ketishga qaror qildim. Albatta, narxlarni o'qib berishdan oldin. Hozir e'tibor qiladi, bu hech qanaqangi muammo emas. Oldingidek o'sha Госуслуга приложение si bor. Госуслуга ga o'xshagan boshqa приложение qilindi. Xuddi o'sha приложение orqali shunchaki siz kirib, ism familiyangizni to'ldirib, o'zingizga o'sha kelishingizdan 48 soat oldin QR kodni olgan bo'lishingiz kerak. Kelganingizdan keyin bemalol QR kodni ko'rsatib, Rossiyaga kirib kelishingiz mumkin bo'ladi. Bu albatta shu yanada xavfsizlikni oshirish maqsadida qilindi. Aeroportlarda so'raladi yoki bo'lmasam chegaradan mashinada kirib keladigan holat bo'lsa. Xo'p, ikkinchi e'tibor qiladigan joyimiz, dokument bilan shug'ullanyapti turgan akalarimizda juda ham ko'p muammo bo'lyapti. Ya'ni SNILSlarni qanaqangi qilib qilsam bo'ladi degan. SNILSni qilishni bitta yo'li, agarda o'zingiz qilishni xohlamasangiz, nomerni eslatib o'taman. Meni o'zimni akamni nomeri, bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Agarda sizga tekin qilmoqchi bo'lsangiz, uni ham sizga yo'lini aytib o'tib ketaman. E'tibor qilasiz. Agarda o'zingiz qilishni xohlamasangiz, shunchaki pasport jo'natasiz, сразу qilib berishadi. +7 915 064 10 95 nomerlariga прямой yoki WhatsApplardan aloqaga chiqib, bemalol SNILS bilan pasport перевод, shunga o'xshagan hujjat ishlaringizni bitirib olsangiz bo'ladi. Endi SNILSda siz hozirgi kunda o'zingiz qilaman desangiz, qanaqangi holat bo'ladi? O'zingiz qilaman deydigan bo'lsangiz, shunchaki пенсионный fondga borasiz. Imkoni bo'lsa bu yerda faqatgina bitta muammo, очередь bilan muammo bo'lishi mumkin. Aslida 1 minutda bitadigan ish. Agar siz shu, deylik, пенсионный fondga borib turib, shu SNILS olgani keldim deydigan bo'lsangiz, yangi SNILSga, первичный SNILSga sizga o'sha очередь beradi. Очередь olganingizdan keyin o'sha avtomatik сразу печать ni urib qilib beryapti. Undan keyin Госуслуга ga borib, o'sha Госуслуга приложение sini ochtirib olsangiz bo'ladi. Va e'tibor qilasiz, Госуслуга приложение ochtirganingizda juda ham ko'plab odamlarda подтвердить degan nimasi bor, tugmasi bor. Profilga kirganingizdan keyin men, e'tibor qilsangiz, o'zimnikini rasmini ham qo'yib ketganman. Ya'ni shu narsa sizda ko'k галочка chiqishi kerak, qaysiki siz biometriya qilishingiz, sim karta olishingiz uchun shu tomonlarga e'tibor qilib qo'yasiz. Xo'p, endi qiziqarli joyiga kelib o'tamiz. Hozirgi kunda bizdan bemalol aviabiletlar narxini Samarqand yo'nalishi bo'yicha 12 900 rubldan xarid qilish imkoniyati 8, 9, 12 число ga mavjud. Vnukovo aeroportida 10 kilogramm ручной bilan bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Xo'p, bu reyslarimiz Vnukovo aeroportidan uchadigan Победа ni reyslariga hozirgi kunda chiqyapti. Hamma uchun eng kerak bo'lgan, eng qiziq bo'lgan, juda ham arzon holatda kirdi chiqdini so'ragan akalarimiz bor. Shularga ham bitta sizlarga yo'nalishini aytib o'taman. Bizdan Armeniya yo'nalishi bo'yicha xarid qilsanglar bo'ladi. Alfa Travel aviakassa Vodiy Motor jamoasidan nomerlarimizni yana bir marta eslatib o'taman. Qaysiki xuddi shunaqangi kerakli ma'lumotlarni bilib borish uchun birinchi bo'lib turib pastda Telegram kanalimiz bor, kirib obuna bo'lib qo'ying va undan tashqari nomerimizni eslab qoling yoki bo'lmasa сохранить qilib WhatsApp, Telegramni yozsangiz, biz sizga to'liq ma'lumotini berib borishga harakat qilamiz. E'tibor qilasiz. +7 931 700 00 77, +7 968 616 70 73, +7 996 101 88 88. Qaysi variant sizga удобный? Misol uchun, telefon qilganingizda bizga juda ham ko'pchilik odam aloqaga chiqadi. Ajdan tushsangiz, ikkinchi raqamiga aloqaga chiqishingiz mumkin. E'tibor qilasiz. Туда обратный ga bemalol bizdan 17 900 rubldan hozirgi kunda aviabiletlarni gumruk yo'nalishi bo'yicha xarid qilishlar mumkin. Atigi 26 soatga borib kelish imkoniyati mavjud Armeniyaga va Vnukovo aeroportidan uchib, Vnukovo aeroportiga kelasiz. Buning nima удобный tomonlari bor? Nima sizga qulaylik holati borki, siz shu variantni qabul qilishingiz kerak? Миграционный olasiz, hech qanaqangi muammoyingiz yo'q. Bemalol Vnukovo aeroportdan borib kelsangiz bo'ladi. Samolyotda, mashina kabi vaqtingizni sarflab yotmaysiz. Atigi 26 soatda ishingizni bitirib kelsangiz bo'ladi. Chegarada hech qanaqangi, misol uchun, probka, boshqa kabi sizni muammolar qiynamaydi. Samolyot bilan samolyot, samolyotda borasiz, kelasiz. Farqi shu. Orada shaharda aylanib kelsangiz ham bo'ladi, agarda xohishingiz bo'lsa. Xo'p, menimcha, sizlarga juda ham tushunarli bo'ldi. Kerakli ma'lumotlarni aytib o'tdim. Endi esa hozirgi kunda chiqyapti yo'nalishimiz, ikki dona yo'nalishimiz bor. Urganch bilan Termiz yo'nalishiga ham to'xtalib o'tamiz. Urganchlik akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, Rossiyadan O'zbekistonga hozir bemalol 11 700 rubldan 13:40 da uchib, 19:45 da qo'nadigan 23 kilo bagaj, 5 kilo ручной bilan aviabiletlarni bemalol bizdan xarid qilsanglar bo'ladi. 27 may, 6, 8, 13, 20, 22, 27 iyun kunlariga bemalol shu narxlarda aviabiletlarimiz mavjud. Тем более 23 kilo bagaj, 5 kilo ручной o'zimiz O'zbekiston samolyoti Centrum Airga uchish vaqt soatlarini ham aytib o'tdim. Qiziqqanlar bo'lsa, shunchaki nomerlarimizga aloqaga chiqib qo'ysanglar bo'ladi. Termiz yo'nalishimizga keladigan bo'lsak, Termiz yo'nalishimizda sizga aytishimizdan sabab bitta. Ya'ni dushanbeli akalarimiz juda ham ko'pchilik Termizga olishyapti. Shu holatda o'zi faqatgina haftani 2 kuniga reys qo'yganini hisobidan imkoni bo'lsa, Termiz akalarimiz tezroq biletlarni xarid qilib qo'yinglar. Sababi narxlarimiz hozirgi kunda o'sha 17 500 rubldan boshlanyapti. 23 kilo багаж, 8 kilo ручной bilan. Aka singillarim, videoni oxirigacha ko'rgan insonlar uchun скидка mizni eslatib o'tamiz. Agar videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, e'tibor qilasiz. Aviakassa Vodiy 24 va Alfa Travel promokodini ishlatish orqali bemalol скидка ga ega bo'lsangiz bo'ladi. Xudo xohlasa, bugunga shular edi. Kommentariy videoni oxirigacha ko'rdingizmi? Yozib qo'yishni esdan chiqarmang. Salomat bo'lasiz.